Assalomu alaykum, katta aka ukalarimizga. 2026 yil 28 fevral texnikamiz haqida ma'lumot berib o'tamiz. Yanvar 85 talik motor o'zi Kubota motor, turbo kompressor apparat, солярка tanlamaydi. Ot kuchi 73 ta. Расход o'zi 4 litrdan 4,5 litrgacha. Og'irligi texnikamizni 8 tonna, 4 ga 4 qo'shaloq balon. Strelamizni uzunligi 6,5 metr, ковш imiz 0,45. Komplektatsiyada траншейтный, планировочный, qaychi, adapter, гидромолот lari bor. Filtr, ключ lar o'zi to'liq jihozlangan. Salonimizga e'tibor beramiz. Avtomat коробка, джойстик li, oldi oynalarimiz tepaga ko'tariladi, lyuklari mavjud. Konditsioner, radio sistemalari bor. Texnikamizga 1 yil 2000 моточас garantiya beramiz. Samarqand, Xorazmda servislarimiz bor, shartnoma tuzib qo'yganmiz. Qolgan viloyatlarga o'zlari mexanik o'zi chiqadi. Instagram sahifamizda, Telegram sahifamiz bor. Telegram sahifaga qo'shilsanglar, o'sha yerda o'zinglarga kerakli texnikalar, запчасть lar topishinglar mumkin. Instagram, Telegramga obuna bo'lib kelsanglar, xudo xohlasa, narxlarni pastga qilib beramiz. Yanvar texnikalarimizdan 75 talik, 90 talik, 85 talik, 95 taliklari mavjud. Hammanglarga nasib qilsin, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.